Bu instrumentni bilasizlarmi nima vazifa bajarishini? Mana bu instrument. Narxi 507 ming so'm. Mana. Sen bilasanmi, Sobir? Zubilani tashkil qiladiganda. Aha. Bo'ldi shumi? Keyin Mana bitta korobkasi bor. Mana nima vazifalar qilinishi, nima qilinar ekan? qaychi, pichoq, sverlaga ekan. Qani Ichida 100 watt ekan. shilangli bo'lsa kerak bu. Qanaqa shilanka? Bir mashinka bo'lar ekan. Nima bo'lar ekan? Bir mashinka bo'lar ekan. Biz, ha? Zillar mana. Bormi ekan? Nima narsa? Mana bitta nasatkasi. Mana bu nima ekan? Bu pichoq qaychi. Sverloniki ko'pchilik so'raydiga. 3 dan 10 mm gacha bo'lgan, o'tmas bo'lib qolgan sverlonani cho'tki qilib beradi. Ya'ni o'tkir qilib beradi. Bu nasatka olinadi, olib buni qo'yib, ko'pchiligiga qiziqarli bo'ladi. Bu olinadi. Ha. Oppa, mana bu narsa tashqi qilib beradi. Mana. Bu oson ekan. Sverlonni xuddi shunaqa ko'rinishda tashqi qilsa bo'ladi. Bu zubillaniki dedingizmi, xo'jayin? Stameska zubillaniki. Buni qanaqa qo'yamiz? Buni ham yoniga qo'yiladi. Ha, buni orqasiga ulanar ekan. Как burmashinkacha bo'lar ekan, to'g'rimi? Melki ishlarni qilish uchun. Endi buni olamiz. Buni olish Qaychi, pichoq chaqlash uchun. Bo'ldi. Xo'p, mana bunaqasiga bosamiz, to'g'rimi? bunaqasiga. Tegida ham bor ekan, ha. Bunaqasiga qiya bo'lar ekan o'zi. Xullas, Sobirdan qisqacha Jaydari mini obzor.